بسم الله الرحمن الرحيم. على مكتب المدرس أختوچنين ستول أستدى ديجن على دن كينج كليتكن اسمنا آخرنا إي خلام سوزنا بو شن داخم إي بولا ويرد دايم هيج أزغر ميدا أزغر ديجن أورنا بس إن شاء الله إتكتمس. سعيد سعيد أين دفتر عمار؟ سعيد أي تبتك أين دفتر عمارين أمارنين دفتر أين قيرده أين قيرده ديان ياسرون ياسر جواب بيريبت هو على مكتب المدرسي أو وقتوچنين ستول استودا من على دن كينج كليتكن سوزنا آخرن إي قلدك. خب من بو يرده سوال جواب بولده بس وزمز قوسن إيچدن چرا إلي قلد جبن تزمز يقاردهج وتكن قايدلارمزي قرابه وتك شنچ مشغلارن أنا يند بس أنه tatbiq qilishimiz kerak, ya'ni o'zimiz mustaqil qo'sni ichidan gap tuzib javob berishimiz kerak. Ayna daftaru ammarin? Ammarning daftari qayerda? Mana maktabun al-mudarrisu turibdi. Stol o'qituvchi turibdi. Huva javob beramiz. Huva ala birinchi maktabunni olib kelamizda aladan keyingi kelayotgan so'zni maktabi qilamiz. Keyin al-mudarrisuni olib kelamizda al-mudarrisi qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Hammasi deyarli shunaqa bo'ladi. Qarang, misol bilan qilamiz. Xo'p, u o'qituvchining stoli ustida, ala ustida, ga da ma'no beriladi. Ayni miftahu Xolidin. Xolidning kaliti qayerda? Huwa ala u ustida maktabun to'at talibu. Xo'p, bu yerda nima qilamiz? Maktab o'qilamiz. Ala keldi. Endi maktab o'qila olmaymiz. Aladan keyingi so'zni oxirini i qilamiz. Ala maktabi toli bi qilamiz. To'g'rimi? Talaba talabaning stoli ustida. Ala maktabi talibi. Mana buni maktabi qilamiz, at-talibi qilamiz. Ikkita b ni ii qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Keyingisi ayni sa'atu Mahmudin. Mahmudning soati qayerda? Ya u qilamiz chunki soat bu yerda muannas. Muannas bu jinski rod deyiladi. Oxirida mana bunday toy marbuta bo'lsa, u muannas bo'ladi. Ya u ala ustida kursiyun kursi al-ammu amak. Xo'p, bu yerda amakining kursisini ustida deyishimiz kerak. Mahmudning soati qayerda? Huwa ala kursiyil ammi. U kursiyi qilamiz, al-ammi qilamiz bo'ldi. U amakining stoli ustida. Kursiyun kursa, kursisini ustida degani. Uzr. Ayna kitabu Sa'idin? Sa'idning kitobi qayerda? Huwa fi ichida da degani haqibatun al-mudarrisu. Sumka o'qituvchi. O'qituvchining sumkasini ichida deyishimiz kerak. Demak, fi haqibati qilamiz chunki fi dan keyin kelayotgan so'zni oxirini i qilar edik. Bu avvalgi kitoblarimizda bizga ma'lumi, avvalgi kitoblarimizdan fi haqibatil mudarrisi. Demak, t ni i qilamiz, s ni ham i qilamiz bo'ldi. Mana bu yerga olib kelib qo'yamiz. Tarjimasi shunda u mudarrisning sumkasini ichida bo'ladi. Ayna binu ulimiz. Ayna bi qilib ulimiz. Ayna bi. Tushunarli? Ayna ibnu emas. Ayna binul mudiri. Mudiri degi dini isini cho'zamiz. Aynabi nul mudiri. Birni tebratamiz. Aynabi. Aynabi nul mudiri. Mudirning o'g'li ayna qayerda? Huwa u fi baytun al imamu. Uy imom ekan. Demak, baytil imami qilamiz. Tani i qilamiz, mani i qilamiz. U imomning uyida deyiladi. Aynabi ulimiz. Aynabi nul imami. Imomning o'g'li qayerda? Nima deymiz? Huvani qo'yamiz. Huva u fini qo'yamiz. G'urfatil mudiri qilamiz. Mudirning xonasining ichida. Ana endi shunga o'xshash so'zlarni o'zimiz topamizda mustaqil qilib ko'rib, keyin ustozimiz bo'lsa, ustozimizga ko'rsatamiz. Masalan, aytaylik, Mahmudning kitobi qayerda? Ayna kitabu Mahmudin. Mahmudning kitobi qayerda? Javob beramiz. Huwa u ala ustida maktabil mudiri. Mudirning stol ustida. Shunga o'xshash. Xo'p. Ala maktabil mudarrisi. Mudarrisning stol ustida al ajvibatu javoblar. Qani to'g'ri topamizmi yo'qmi? Shuni bilamiz. Ayna daftaru ammarin? Ammarning daftari qayerda? Xo'p, bu yerda boshqa shuni javobimikin? Miftahu Xolidin. Ha, to'g'ri. Shuni javob ekan.
أين مفتاح خالد؟ خب أين دفتر عمار؟ أمرني دفتر خير ده هو أو على مكتب المدرس أو مدرسني سولوس ده. أين مفتاح خالد؟ خالدني كالت أين خير ده هو أو على مكتب الطالب طلبني سولوس ده. أين ساعة محمود؟ محمودني ساعة خير ده هي على كرسي العمي أو أماكن كرسي أستاذ. أين كتاب سعيد؟ سعيدني كتاب أين قير ده؟ هو أو في حقيبة المدرس. حقيبة قنيس نشوزامس. حقيبة المدرس. مدرسني سمكاس يعني شمدان إيجدا. أين ابن المدير؟ أين ابن المدير؟ مديرني أول قير ده؟ هو في بيت الإمام أو إمامني يدا. يون إيجدا. أين ابن الإمام؟ إمامني أغل قير ده. أين ابن أوليمس؟ أين ابن غلب؟ أين ابن نول لنوخي مس؟ ما نبو يرده؟ يقدم نجخط بركل أخوش لها قينا لبقالش هذا شن ده خالة أخشك؟ أين ابن نول؟ ما نبو لا كين إي؟ أين ابن نول لنوخي مس؟ كين إي قلت أمس؟ أين ابن نول إمامي؟ إمامي ده مانا چوز أمس؟ إمامني أغل قير ده؟ هو او في غرفة المدير او مديرني خانسنين ايجي ده بوني درسنده شنن عبارت بو 6 رقم 5 4 3 2 1 رقم بوني درسنده شنن عبارت